Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Mo'ylar va maxsus hududlar texnologiyasi fanidan mavzu mashg'ulotlarimizni davom ettiramiz. Bugungi mavzumiz mavzusi gazon yonlar to'g'risida umumiy tushunchalar. Darsimiz uchta rejadan iborat. Gazon yonlar haqida umumiy tushunchalar, avtomobillarning gaz bilan jihozlanish tizimi, gazon yonlarning afzalliklari va kamchiliklari. Barchamizga sir emaski, dunyoda avtomobil transporti keskin tarzda ortib borishi bilan undan chiqayotgan zaharli gazlarning miqdori ham shuncha ko'payib bormoqda va bu ekologiya va atrof muhitga jiddiy ta'sir o'tkazmoqda. Shundan kelib chiqqan holda dunyoda nisbatan zaharlik darajasi past bo'lgan yonilg'ilardan foydalanishga va shu bilan birga elektromobil turli xil gazlarda, vodorodli dvigatellarda yoki suyuq yoki tabiiy gazlarda harakatlanuvchi avtomobillarning ham soni ko'paymoqdaki, ularning ekologik ta'siri benzin va dizel yoqilg'ilari bilan ishlaydigan ichki yonuv dvigatellaridan ko'ra nisbatan ancha past hisoblanadi. Demak ki, avtomobil sanoatida benzinli avtomobillar bazasida gaz balon bilan jihozlangan avtomobillar ham ishlab chiqarilmoqda. Xususan O'zbekiston Respublikasida ham Gentra markali avtomobilning tabiiy gazda harakatlanuvchi gaz bilan jihozlangan versiyasi ham varianti ham ishlab chiqariladi va sotiladi O'zbekiston Respublikasida. Shaharlarda avtomobillarning sonini keskin ortishi dvigatellarda kamroq zaharli gazlar ishlab chiqaruvchi yo'nalishlarni ishlab chiqishni talab qiladi. Bunday muammoni yechimlardan biri sifatida bu albatta gazmon yo'llarga avtomobillarni o'tkazish hisoblanadi. Katta shaharlarda avtomobillarning sezilarli qismi texnik, iqtisodiy va sanitar gigiyena jihatdan boshqa avtomobil yo'llariga nisbatan afzal bo'lgan gazmon yo'llarga o'tkazilib kelinmoqda. Xususan gazlashtirish avtomobillarni gaz resurslari mavjud bo'lgan davlatlarda juda katta jadallik bilan avtomobillar gazlashtirilmoqda yoki o'sha ichki yonuv benzin va dizel yoqilg'isi sarflanuvchi avtomobillar bevosita gazga moslashtirilmoqda. Suyultirilgan gazda harakatlanuvchi dvigatellardan chiquvchi uglevodorod dioksidi benzin dvigatellarniga nisbatan 5 barobar kam bo'lsa, yonmay qolgan uglevodorodlar miqdori 3-3.5 barobarga kamdir. Gazmon yonuvlar ishlatilganda nagar hosil bo'lish pasayadi, motor moyining sarfi kamayadi. Bundan tashqari gazmon yonuvlarning yuqori aktan soniga va yonish issiqligiga ega. Demakki, gazlar suyultirilgan gazlarda harakatlanuvchi ichki yonuv dvigatellardagi zararli moddalarning benzinli dvigatellarda benzinda ishlovchi dvigatellarga nisbatan kamligining asosiy sababi birinchidan gazlarda aktan soni yuqori bo'ladi. Ikkinchidan gazlarga benzinga nisbatan kislorodni kamligi ularning kam miqdorda kislorod bilan ham oksidlanish hisobiga ularning yonishi to'liq yonish darajasi benzinda ishlaydigan dvigatellarga nisbatan ancha yuqori hisoblanadi. Shuni inobatga olgan holda bu yerda zaharli gazlar ham shu bilan birga albatta nagar hosil bo'lishi ham kamayadiki, nagar bu asosan o'sha benzin yoki dizel yoqilg'isidagi yuqori molekulyar massali birikmalarni yonmay qolgani, chunki ular unga benzin yoki dizel yoqilg'isida smolalar, yuqori molekulyar smolalarni bo'lishi ularga yetarli darajada havo bilan aralashganda kislorodning kirib bormasligi hisobiga ular oksidlanolmaydi va nagar sifatida poshin ustida qolib ketadi og'ir bo'lib. Gazlarda esa unaqa yuqori molekulyar massali yoki boshqa nimalar kam, aslan kondensat qismida tozalanmagan agar gaz bo'lsa, ularda nisbatan kam miqdorda nagar hosil qilishi mumkin. Benzin va gazon yonuvchilarining gazlar yonuvlar chiquvchi gazlar tarkibi quyidagi jadvalda keltirilgan. Ushbu jadvaldan ko'rinib turibdiki, benzinda harakatlanuvchi dvigatellar suyultirilgan, siqilgan gazlarniga nisbatan ancha ko'p miqdorda zaharli gazlar ishlab chiqarar ekan. Gazmon uglevodorodlarning
ayrim xossalar quyidagi jadvalda keltirilgan. Bu yerda metan, etan, propan, propilen, normal butan, butilen, izobutan. Ushbu gazlardan metan tabiiy gaz sifatida bugungi kunda keng qo'llaniladi. Uning tarkibida qisman etan ham bor, bo'lishi mumkin, juda ham kam miqdorda va propan butan aralashmasi ham ishlatiladi. Bu yerda propan deb yuritiladi, chunki uning tarkibida asosan ushbu gazda propanning miqdori nisbatan ko'p bo'ladi. Proplen, butilenlar esa bular bugungi kunda gaz simon yonuvlar sifatida qo'llanilmaydi. Deyarli dunyoda ular asosan polipropilen, polibutilen ishlab chiqarish sanoati uchun xomashyo hisoblanadi. Ushbu gazlarning xossalaridan asosiysi bu yerda mana keltirilgan oktan soni, tadqiqot usulida aniqlangan oktan soni metanniki 120, etanniki 116.3, propanniki 111.6, propileniki 102.6, 95.8 butanniki, butileniki 91.4, izobutanniki 102.1. Bundan ko'rinib turibdiki, ushbu ko'rsatkichlardan gazda harakatlanuvchi dvigatellarda agar bu yerda metanda oladigan bo'lsak, ko'rib o'tiramizki, oktan soni 120 metan o'zida, propanda bo'lsa 111. Bu benzinlarning oktan soniga nisbatan shu eng yuqori oktan soni benzindan ham bir necha punktga yuqori hisoblanadi. Endi avtomobil gazlar, avtomobillarni gaz bilan jihozlash tizimi. Avtomobillar zavod miqyosida gazga moslashtirib chiqarilgan bo'lishi mumkin, yoki avtomobillar bevosita gaz jihozlari bilan jihozlanishi mumkin. Ma'lum bir eksploatatsiya davridan keyin. Bu yerda mana asosiy jihozlari bu gaz balon. Bu gaz balon ikki xil bo'ladi. Bular shakliga silindrik shaklda bo'lishi mumkin va mana bu quyidagi toroidal shaklda ham bo'lishi mumkin. Aylana holatda bu avtomobillarning qo'shimcha ballonlari mavjud bo'lgan joyga o'rnatilishi mumkin. Ko'rinmas holatda bo'ladi. Multiklapanlar, bosimni o'lchovchi datchiklar, elektron boshqarish bloki, gaz quyish, gaz reduktori, gaz filtri, klapanlarni sovutish sistemasi va gaz taqsimlagich. Mana shu jihozlardan asosan iborat bo'ladi. Gaz bilan ishlaydigan avtomobillarga qo'yiladigan jihozlar, bularni alohida uzoqda ko'rib chiqamiz. Birinchisi bu uxlatuvchi reduktor. Propanta aralashmasini qizdirishga mo'ljallangan gaz tizimining elementi. U bug'lanish nazorat qiladi, bosim atmosfera bosimigacha pasaytiradi. Gaz reduktori konstruksiyasi ketma-ket biriktirilgan bir nechta kameralardan iborat bo'lib, ular bir-biri bilan klapanlar yordamida ajratilgan bo'ladi. Keyingisi gaz uchun elektromagnitli klapan. Ushbu mexanizm yonilg'i quvurlarini yopish uchun mo'ljallangan. U dvigatelni avtomobil benzinida ishlash rejimiga o'tishi uchun kerak. Klapan qo'shimcha yonilg'i tozalovchi filtr bilan jihozlangan. Chunki bu ushbu klapanlar avtomobil gazda harakatlanib ketayotgan paytda gaz tugagandan keyin avtomatik tarzda benzin rejimiga dvigatelni o'tkazishga yordam beradigan klapanlar hisoblanadi. Keyingisi benzin uchun elektromagnitli klapanlar. Ushbu mexanizm karburator dvigatellarida avtomobil benzin berilishini to'xtatadi va avtomobil gazda ishlash rejimiga o'tadi. Bu yerda endi teskari shu funksiyani, ya'ni avtomobilni benzindan gazga o'tkazish bajaruvchi klapan hisoblanadi. Bu benzin uchun klapan hisoblanadi. Bu karburator dvigatellar uchun qo'llaniladi. Bu gazni boshqarish bloki injektor dvigatellarida analog ishni bajaradi. Keyingisi avtomobil yoqilg'isini o'zgartiruvchi. Ushbu mexanizm avtomobil salonida o'rnatilgan bo'ladi. U avtomobilni gaz yoki benzin o'tkazish uchun kerak bo'ladi. Ichkarida u turli xil qo'shimcha jihozlar bilan jihozlangan bo'lishi mumkin.
Ushbu o'zgartiruvchilarda ayrimlarda gaz balonda gaz sathini ko'rsatish indikatorlar ham mavjud bo'ladi. Keyingi jihozlar multiklapan ushbu mexanizm balonning yuqori qismida mana bu balonni mana shu yuqori qismida joylashgan bo'ladi. Uning konstruksiyasi quyidagi klapanlar mavjud. Tezlik, sarf quyish, ya'ni multiklapan yonilg'i miqdorini ölçagich bilan ham jihozlangan bo'ladi, ya'ni yonilg'i miqdorini ko'rsatib turib, gaz o'zgartirish salondagi datchigiga ulangan bo'ladi. Vent kamera tizimidagi ushbu komponent ham multiklapan bilan birga joylashgan, uning qutisi multiklapanda joylashtiriladi. Ushbu elementning asosiy funksiyasi bagajda gaz oqib chiqsa, uni tashqariga chiqarib tashlashdan iborat. Bu vent kamerani yana bir boshqacha nomi shamollashtirish kamerasi deyiladi, shamollatish kamerasi deyiladi. Bu salonda gazni tarqalib ketishini oldini olish maqsadida o'rnatilgan bo'ladi va gaz balon bu gaz balon toriadal yoki silindr shaklida bo'lishi mumkin. Toriadal yoki silindr shaklida bo'lishi mumkin. Birinchi variant kamroq gaz sig'imiga ega bo'lib, avtomobil qo'shimcha balon o'rniga o'rnatiladi. Texnika xavfsizlik uchun barcha gaz balonlar 80%gacha gaz bilan to'ldirishga ruxsat etiladi. Undan yuqori bo'lgan sathgacha agar to'ldirilganda tashqi muhitning ta'siri natijasida issiqlik, temperatura, haroratning ortishi hisobiga gazlarning ichkaridagi bosimi ham to'yingan bu bosim ham ortib ketishi mumkin va bu portlash xavfiga olib kelishi mumkin. Shuning uchun gaz ballonlarni 80%gacha zapravka etishga ruxsat etilgan. Boshqa yonilgilarga nisbatan gazsimon yonilgilarning quyidagi afzalliklari mavjud. Havoni kam miqdorda yonadi. Bu esa issiqlikning yonish va haroratni yuqori foydalanish koeffitsiyentiga sabab bo'ladi. Yonish vaqtida keraksiz yonak mahsulotlar hosil qilmaydi. Yonish vaqti bu degani bu yerda asosiy ko'zda tutilgani masalan benzin oladigan bo'lsak benzin tarkibidagi aromatik uglevodorodlarni yonmay qolishi hisobiga benz alfa prenlar gazlariga hosil bo'ladiki u yonaki moddalar hisoblanadi. Yonish mahsulotlari ularning juda zaharli darajasi yuqori inson organizmiga onkologik kasalliklarga tushib onkologik kasalliklarga olib kelishi mumkin. Gazlarda esa bunday yonaki mahsulotlar hosil bo'lmaydi. Gaz quvurlarida olib kelish nisbatan oson va saqlash markazlarida gazlarni tashish va saqlash albatta arzon hisoblanadi nisbatan suyuq yoqilgilarni tashish va saqlashga nisbatan. Barcha havo haroratlarida oson o'tiladi, qazib olish xarajatlari kam bo'lgan sabab boshqa yonilg'ilarga nisbatan qaraganda arzon hisoblanadi. Yuqori antitanoson xossalarga ega, yonish darajasi natijasida kondensat hosil qilmaydi. Bu orqali dvigatelning detallari yedilishi sezilarli darajada kamaytiriladi. Endi gazsimon yoqilg'ilarning bir nechta zararli ta'sirlari ham mavjud. Shuning uchun shundan kelib chiqqan holda gaz bilan jihozlangan avtomobillarni eksploatatsiya vaqtida ayrim qo'yilgan jiddiy talablarga rioya qilish kerak. Masalan, zaharlanish ta'siri gaz to'g'ridan to'g'ri inson organizmiga kirmaslik inson organizmiga qattiq ta'sir qilmasligi mumkin, lekin uning havodagi konsentratsiyasining ortishi hisobiga havoda kislorod tanqisligi inson uchun kislorod tanqisligiga olib kelishi mumkin. Shuning uchun zaharlarga odatda hidsiz hisoblanadi, ularga tarkibiga hid berish uchun turli xil adanatlar qo'shiladi. Havo bilan aralashtirib portlovchi aralashmalarni hosil qilishi. Endi havo bilan ma'lum bir aralashmasi hisobiga portlovchi aralashma hosil bo'lishi mumkin. Bu o'sha havoning havoga tarqalgan gazning konsentratsiyasidan bog'liq holatda zich birikmagan joylarda oson sizib chiqishi, o'sha turli xil tuynuklar hosil bo'lishi yoki yuqori bosimda gaz quvurlarida qandaydir tirqishlar paydo bo'lishi mumkin. Shuning uchun avtomobillarni vaqt-vaqti bilan maxsus ko'piklar yordamida avtomobilni gaz yetkazib berish tizimini sinovdan o'tkazib turish maqsadga muvofiq. Quruq gazlar qo'llanilganda, tabiiy gazlar qo'llanilganda
yukarı bolsun ve boşkalar. Elbette yukarı bolsun juda ham katta xavfli hisoblanadi. Shunda inobatga olgan holda bunday turdagi gaz balonlarda ham avtomobil gaz balonunu to'liq to'ldirishga ruxsat etilmaydi. Uning ma'lum bir joyi yostiq, havo yostiqchasi sifatida bo'sh qoldirishi maqsadga muvofiq hisoblanadi. Mavzuga oid adabiyotlar Chulkov PV, Chulkov NP, Topliva i smazani materijali, Assortiment, Kachestva, Primjenjenje, Ekologija, Milovanov, Vedišev, Topliva i smazani materijali, Hamidov, Ozirb, Saidahmedov, Mavlonov, Neft ve Gaz kimyosi. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darslarda uchrashguncha.